har bir mümin bandani qilayotgan ishlari, qilayotgan yaxshi amali bo'ladimi, qilayotgan yomon amali bo'ladimi, yashirgan bir narsasi bo'ladimi, uni vaqt, uni zamon, uni hayot albatta oshkor qiladi, birodar. U bilinadi baribir. Iso alayhissalom bilan bir odam safarga chiqqan ekan. Safarga chiqishliklardan oldin Iso alayhissalom aytgan ekanlar: "Senda nechta non bor va menda nechta non bor? O'rtaga qo'yaylik-da. O'rtaga qo'yganimizdan keyin o'shanga qarab safar masofasiga qarab tanovul qilib boraveramiz" dedi. Demak, senda qancha non borligi yoki menda qancha non borligini bilmay turib bir yeb qo'ysak biz undan keyingi kunlarga och qolishligimiz mumkin dedi. Va Iso alayhissalom nima dedilar? Menda 2 ta non bor dedilar. Meni bor nonim shu dedi. U odamda 3 ta non bor edi. Nima dedi? Iso 2 ta non o'rtaga qo'ydi, men ham 2 ta non qo'yaman. 4 ta non tugaganidan keyin men yana 1 ta nonni chiqaraman dedi keyin. Shunda dedi adolat bo'ladi. Menda ham 2 ta non bor dedi. Xo'p dedilar-da 4 ta nonni o'rtaga qo'ydilar, o'shandan bo'lib safar masofasiga qarab yeb-yeb boryaptilar endi. Safar asnosida bir ko'lga duch keldilar. Ko'lga Iso alayhissalomga Alloh taolo payg'ambarlarga bir mo'jiza bergan. Iso alayhissalomning mo'jizalari hassalarida edi. Hassani ko'lga urgan edilar, ko'l 2ga bo'lindi. 2ga bo'lingandan keyin ko'ldan o'tganlarida Iso alayhissalom, "Senda nechta non bor edi?" dedilar. "2ta" dedi. "Menda ham 2ta" dedilar. Yana yo'lni davom ettirdilar. Shunda muarrih aytadiki, Iso alayhissalomning yonidagi odam Iso alayhissalomdagi katta buyuk mo'jizani ko'rgandan keyin ham xatosini tan olmadi. "Nechta non bor edi?" "2ta, menda ham 2ta" dedilar. Yo'lni davom ettirdilar. Yo'lda Iso alayhissalomni taniganlar aytdilarki, "Qishlog'imizda bir qari chol bor. Juda yaxshi odam, lekin ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Siz shuni haqqiga bir duo qiling, uni ko'zi tuzalsin. Ko'zi ko'radigan bo'lsin. Iso alayhissalom olib keling" dedilar. Iso alayhissalom duo qildilar va hassalarini uchini tekkizdilar. Ko'zi ochilib ketdi, ularga rahmat aytdi. Va shunda yana Iso alayhissalom so'radilar: "Menda 2ta, senda nechta non bor edi?" U aytdi: "Menda ham 2ta non bor edi" dedi. Yo'lni davom etdi. Shunda ham banda mo'jizalarini ko'rib ham xatosini tan olmadi. Bugungi kunda Allohning mo'jizalarini biz ko'ryapmiz u, lekin yana gunohda bardavom bo'lyapmiz. Shu ishni qilaman deyapmiz biz. Rizqni kim berayotganligi, rizqni kim olayotganligi, qayerda sarf bo'layotganligi va holat nima ekanligiga juda yaxshi aqlimiz yetib boryapti-da, lekin baribir o'sha ishni qilyapmiz, birodar. Yo'lni davom ettirdilar, bir joyga tunadilar. Tunaganlarida qishloq ahli ko'zini tuzatgan. O'shalar podshohning bir yakka yagona qizi kasal ekanligini aytdi. Butun tabiblar uni davolasha olmayotganligini aytib, bularni topib kelganda Iso alayhissalom uxlayotgan edilar. U odam keldi. "Siz bilan bir odam bor ekan, falon qishloqdagi odamni hassasini ko'ziga tekkizganida ko'zi ochilib ketibdi. Podshohning qizi kasal. Shuni tuzatsinlar" deganda, "Menda o'sha odam" dedi. Yonlaridagi o'rtoqlari Iso alayhissalom uxlab yotibdilar. "Menda" dedi. O'yladiki, "Hozir hamma gap hassada, hassani olamanda bir qizchaga tegizaman, shu bilan masala hal bo'ladi" dedi. Hassani Iso alayhissalomning hassalarini oldida podshohning oldiga olib keldirdilar va hassani qizchaga tekizgan zahoti qizcha o'ldi. Qizcha o'ldi. Iso alayhissalom o'rinlaridan tursalar, hassa yo'q, u odam ham yo'q. Shovshuvni eshitib, u kishi podshohning oldiga borib, saroyiga borib, uni zindonda ekanligi va hassa podshohning qo'lida ekanligini ko'rdilar. Va hassani olib aytdilar: "Qizcha qayerda?" "Mana, yuvishga tayyorlayapmiz." Iso alayhissalomga
o'likni tiriltirish imkoniyati berilgandi. Mo'jiza. Iso alayhissalom qizchaga urib duo qilganlarda qizcha tirildi va kasallikdan ham forig' bo'ldi. Shunda ham Iso alayhissalom uni zindondan chiqarayotgan vaqtlarda so'radilar. Birodar, senda nechta non bor edi? U birodar aytdi, 2ta. Menda ham 2ta dedilar. Yo'lni davom ettirdilar. Bir chuqurlikka tushganlarida katta-katta xarsang toshlarni ko'rdilar, u oltin edi. Va Iso alayhissalom bilardilar unda 3 ta non ekanligini. Va har bir gaplarda unga nonni eslatardilarki, xatosini tan oladimi deb. Inson ham xuddi shunday, biz bugun kulyapmiz-ku. Biz qayta-qayta bizlarga o'sha mo'jizalar, qayta-qayta bizlarga o'sha bizlarga bildirishlik uchun imkoniyatlar bo'lyapti, lekin tan olmayapmiz bugun. Shunda aytdilarki, birodar, senda 2ta non bor edi, menda ham 2ta non bor edi. Kimga qancha non borligiga qarab shu oltinlarni bo'lib olamiz. Endi teng bo'lamiz. Seni ham noning 2ta edi, meni ham nonim 2ta, teng o'rtada. Bu oltinlarni ham teng bo'lamiz deganlarda u odam nima dedi? Yo'q dedi, menda 3ta non bor dedi. Subhanalloh dedilar. Iso alayhissalom nima dedilar? Sen agar safarning boshidan ham yolg'on gapirib kelayotgan bo'lsang, men sen bilan boshqa safar qilmayman. Bu oltinlarning hammasini sen o'zing ol dedilar. Va Iso alayhissalom safarlarini yana davom ettirdilar. Insonni qarayapsizmi? Bugungi kunda o'zining manfaati ro'para kelganda, birodar, haqqoniy, rostgo'y, halol, taqvodor bo'lib oladi, birodar. Bunday bo'lmasin mu'min. Mayli, yutqazsangiz yutqazavering, lekin birodar, haq tarafda bo'ling. Bir imom aytadi, mana shunday juma kunida xutba o'qib o'tirsam, ma'ruza qilib tursam, bir yigit deydi, uni hamma taniydi, mahalla taniydi, ismi Solih. Shunday turdida, men tomon shahdam qadam bilan yurib kelyapti endi deyman, dedi. Biz uni hammamiz bilamiz, u telba, u jinni. Undan har narsa kutsa bo'ladi. Urishmi, so'kishmi, yoki biror bir ish qilishmi, yoki jamoat oldida hammani uyaltiradigan bir ish qilishligi mumkinligini hamma biladi. Solih shunday jamoat o'rnidan atrofidan turdida imomga qarab deydi, imom deydi, men tomon yurib shaxdam qadam, xuddiki menga bir gapi borda yo bir ishi borda, men tomon yurib kelyapti deydi. Men hayronman. Keldida meni qulog'imga shivirladi. Domla deydi, Amr ma'rufni xutbani to'xtating. Xo'p, nega? Nega? Nima uchun? Xutbani shu joydan deydi, men davom ettiraman. Uni hamma biladi, til va jinni. Bor-ku bizlarning ham mahallalarimizda. Endi shunday kelyapti-da, domlaga aytayapti, ma'ruzani shu joyda to'xtating, shu joyda men davom ettiraman. Unga yo'q desa nima bo'lsa? Xo'p desa qanday bo'lsa? Yoki uni tur bu yerdan chiqib ket desa, u jinni bo'lsa, nima deyishni bilmayman deydi domla, imom. Men uni quloqiga men shivirladim, Solihjon, o'g'lim, siz yaxshi yigitsiz. Shu haftadagi ma'ruzani endi men boshlab qo'ydim. Oxirigacha men davom ettiray. Kelasi safar xutbani men sizga boshdan oxirigacha beraman. Dedim, nima deyish kerak endi? Hozir yo'q desa to'palang bo'lsa, janjal bo'lsa, yoki u bir narsa qilib qo'ysa, bir jamoat oldida bir xijolat qilib qo'ysa, u jinni bo'lsa o'zi, telba bo'lsa. Nima deyman? Uni endi hozir xayolimga kelgan shu, dedi. Bu safar men o'qiy boshdan oxirigacha, kelasi safar siz o'qiysiz, kelasi jumaga siz o'qiysiz dedim. Solih aytdi, domla dedi, va'dami? Men aytdim, va'da. Bo'ldi, ketdi. Chiqdi-da masjiddan ham chiqib ketdi, jamoatga ham o'tirmadi, chiqib ketdi dedi. Kelasi hafta endi o'ylayapman, nima deyman endi? Kelasi hafta kutdim, xutbani men o'zim o'qidim, Solih kelmadi. Ikkinchi haftasi ham yo'q. Uchinchi hafta yo'q. Bir oy o'tdi, Solih yo'q. Ikki oy o'tdi, yo'q. Men o'zi xavotirlanib qoldim. Nima bo'ldi ekan? O'shandan keyin o'zini bir kor hol qildimi? Yo unga biron narsa bo'ldimi? Yo nima bo'ldi unga? Men o'zim qiziqyapman, deydi. Taqriban 3 oylar o'tdi, deydi.
3 oydan keyin masjidimizda janoza bo'ldi. Bir yigit taqriban 45-50 yosh atrofida vafot etdi. Janozani o'qidim dedi masjidda. Tobutini ko'tarib qabr boshiga bordik. Mana bizda ham odat bor. Mulk surasini, Taborakni qabrda tuproq tortilgandan keyin o'qiladi. Qabrga qo'ydik, o'likni, mayitni qabrga qo'ydik, solih paydo bo'ldi. Solih kelyapti. Yana o'sha yurish. Menga bir narsa aytadigandek shashdam qadam bilan men tomon kelyapti dedi imom. Men hayronman. Endi bu safar nima dedi? Endi bu xutba emas, bu janoza bo'lsa. Bu yoqqa endi xutba qilishlikni foydasi bo'lmasa, xutba qilinmasa endi. Shashdam qadam bilan men tomonga kelyapti solih dedi. Shunday keldi. Domla dedi, va'da esingizdami? Esimda Solihjon, esimda. Lekin bu joyda mavize o'qib bo'lmaydi, ma'ruza qilib bo'lmaydi, xutba o'qib bo'lmaydi. Bo'ladi dedi u. Bo'ladi dedi. Odamlar endi mayitni qo'yib, qabr og'zini yopib, endi tuproq tortmoqchi. Odamlarga ayting, tuproq tortishmasin. Birinchi gapni men aytaman dedi Solih aytayapti domlaga. Birinchi gapni men aytaman, oxirini siz aytasiz deyapti. Men hayron dedi imom. Men aytayapman, Solihjon, mayli bular tuproqni tortishaversin. Tuproq tortishib bo'lgandan keyin biz uni ko'ndirmoqchi. Tuproq tortishib bo'lgandan keyin, men bilan siz ikkovimiz xutba o'qib, duo qilib, tilovat ham qilaveramiz, deyapti. Yo'q dedi u. Domla dedi, va'da esingizdami? Va'da esimda. Shunday o'rindan turdida odamlarga amr so'zi bilan to'xtanglar dedi. Tuproq tortishdan to'xtanglar dedi. Odamlar hammasi to'xtadi. Endi dedi, mana bu men mayitga gapim bor. Shunday qabr boshiga, qabr og'ziga keldi-da aytdi. Agar dedi, mayitga qarab aytayapti. Agar harom yegan bo'lsang, yolg'on so'zlagan bo'lsang, namozingni kanda qilgan bo'lsang, ya'ni namoz o'qimagan bo'lsang, yolg'on gapirgan bo'lsang, birovning haqqini yegan bo'lsang, yolg'on gapirgan bo'lsang, ya'ni dunyoda gunoh qilgan bo'lsang, o'zingdan ko'rasan, dedi. Hamma eshitib turibmiz, biz hayronmiz, deyapti. O'zingdan ko'rasan, endi o'zingdan ko'rding, dedi. Agar namozingni o'qigan bo'lsang, yolg'on gapirmagan bo'lsang, halol tijorat qilgan bo'lsang, roza tutgan bo'lsang, ya'ni umumiy ma'noda u sanab ketyapti solih. Ota-onangga yaxshilik qilgan bo'lsang, u qilgan bo'lsang, ehson bergan bo'lsang, deyapti. Ya'ni umumiy shariat qonun qoidasiga amal qilgan bo'lsang, nima deyapti mayitga? Qo'rqma, deyapti. Qo'rqmasang ham bo'laveradi, deyapti. Ey o'lik, deyapti, sen agar dunyoga bergan bo'lsang, ya'ni dunyoda bergan bo'lsang, hozir olasan. Agar dunyoda olgan bo'lsang, hozir bu joyda berasan. Ya'ni dunyoda nima olgan? Dunyoda bergan odam kim? Ehson bergan, sadaqa bergan, zakot bergan, yaxshilik bergan, insonlarga ulashgan, dunyoga bergan. Qabrda oladi endi. Lekin dunyoda olgan bo'lsang, endi qabrda endi berasan uni. Endi javobini berasan. Bo'ldi, gapim shu, domla uyog'ini o'zi davom ettirasiz dedi-da qabr boshidan chiqib ketdi. Deydi domla. Solih shu gapni aytdi-da chiqib ketdi. Domla aytadi, bu so'zlardan keyin nima deyishni ham bila olmay qoldim. Chunki Solih hammasini aytib ketgandi. Boshqa gap qolmadi u yoqda. O'ylang, namozingni o'qigan bo'lsang, ro'zangni tutgan bo'lsang, halol yashagan bo'lsang, qo'rqmasang ham bo'laveradi. Agar halol yashamagan bo'lsang, namozingni o'qimagan bo'lsang, ro'zangni tutmagan bo'lsang, shariatga amal qilmagan bo'lsang, endi o'zingdan ko'rding, birodar. Dunyoda bergan bo'lsang, qabrda olasan. Dunyodan olgan bo'lsang, ya'ni birovning haqqini olgan bo'lsang, gunohni, haromni, zinoni olgan bo'lsang, endi birodar, endi iloji yo'q, qabrda berasan uni. Endi javobini berasan. Bundan ortiq nima deyish mumkin? Hech narsa, dedi. Hayron qoldikda, o'lik ustida tuproqni tortdikda hammalarimiz boshimiz egik, uylarimizga qattiq, dedi domla. Biz shu paytgacha solihni telba deb yurgan bo'lsak,
u telba emas ekan deydi. O'zini telba day ko'rsatib, aslida u boshqa narsa ekan deydi. Ikkita tilanchi bor ekan. Ikkovi ham saroy darvozasini oldida malikadan ihson olishlik uchun kutarkan. Malika endi ko'chaga har necha vaqtda chiqadi? O'shandan malikadan ihson olamiz, sadaqa olamiz deb kutarkan. Bir kun malika saroy darvozasidan chiqsa, bir aytibdi: "Ey malika, Allohning fazlidan menga bir ihson qiling." İkinci tilanchi aytibdi: "Men Allohning fazli demayman, malika siz o'zingizni fazlingizdan menga bering deyman. U malikaga yoqib tushadi-da menga ko'proq beradi." dedi. Va birinchisi: "Alloh fazlidan menga ihson qiling" dedi. Birinchisi, ikkinchisi: "Malika siz o'zingiz fazilatlisiz. Men sizni fazlingizdan so'rayman" dedi. Malika ham bundan xursand bo'lib, ikkinchi tilanchini gapidan bir xursand bo'lib, biriga ikki tilla tanga, ikkinchisiga bir tovuq berdi. Tovuqning ichida 10 tilla tanga yashiringan. 10 tilla tangani joylab tovuqni berdi. Yo'lda ikkita tilanchi kelarkan, ikkinchi tilanchi aytibdi: "Men malika, siz o'zingizni fazlingizdan menga bir tovuq ihson qiling" deb noto'g'ri gapirdim. "Menga aslida tovuq emas, menga pul kerak, meni qarzim bor." Birinchi tilanchiga o'rtog'idan so'rabdi: "Senga bir uyda yegulik biron narsang bormi?" U aytibdiki: "Yo'q, men baribir o'sha 2 tilla tangani boramanda, bozorga borib non, u bu narsa yoki yetsa tovuq olaman yo bir narsa olaman. Shu 2 tilla tangangni menga ber, men senga tovuqni beraman." U xo'p debdi, yo'lda kelishdilar, 2 tilla tanga bilan tovuq almashdi. Keldilar uyga, tovuqni ichini ochsalar, ham tovuq, ham ichida 10 tilla tanga. Va yana kunlar o'tibdi. Yana shu holat takrorlanibdi. Yana keyingi yilda kelyotsalar, yana 2 tillalar tilla tanga bilan tovuq almashibdi. Bunisi Allohning fazlidan deydi, bunisi malika siz o'zingizni fazlingizdan deydi. Va yana shu holat taqriban ancha oylar davomida 10 marotaba takrorlanibdi. 11-chi marotaba bo'lganda malika siz o'zingizni fazlingizdan menga bering degan tilanchini malika aytibdi: "Sen" debdi, "boyib ketdingmi?" "Yo'q" dedi u. "Qaytanga, men emas, meni o'rtog'im boyib ketyapti kundan kunga. Nega bunday bo'lyapti? Sen nima qilyapsan?" dedi. "Meni qarzim bor, yeguligim bor meni. Men har kunlik 2 tilla tangani tovuqqa almashtiryapman. Qarzlarimni to'lash uchun. Bilmaymanki o'rtog'im kundan kunga boyib ketyapti. Men senga tovuq bilan birga ichida 10 tilla tanga qo'shib beryapman, meni fazlimdan so'rayotganliging uchun." Deganda: "Yo'q, men har kundalik ihsonlarni, tovuqlarni o'rtog'im bilan almashyapman" dedi. Va shunda u tilanchi bildiki, Allohni fazlidan so'ramasak, Allohdan so'ramasak, u 2 tilla tangalarni tovuqqa almashtirib ketilaveriladi. Va Alloh taoloning fazlidan va Robbimizni o'zidan biz so'ramasak, qo'limizni oldiga, ya'ni oyog'imizni tagigacha kelgan narsa birovlarniki ham bo'lib ketaveradi. Zamonasida bir yosh yigit haj qilayotgan edi. Hajda edi, Makka-yu Mukarramada. Oramizdan borganlar biladi. Katta olamon tiqilinchda, issiqda Ka'ba-yu Muazzamani tavof qilayotgan edi. Ka'baning atrofidan aylanayotgan edi. Aylanayotgan vaqtida oyog'iga bir narsa ilashdi.
oyog'i bir narsani bosib qoldi. Bosilgan narsa nima ekan deb ohista oyog'i bilan sudrab-sudrab olomondan tashqariga olib chiqsa, ya'ni unda bir niyat bor. U oyog'iga ilashgan narsa boshqa bir musulmonning oyog'iga qattiqroq ilashib, qattiqroq bosib unga azor berib qo'yishligi mumkin. Ya'ni to'g'ri niyatda oyog'iga bir narsani bosib oldi, ilashdi. U noqulay bir narsa edi. Oyog'ini sudrab-sudrab olomondan tashqariga chetroqqa chiqarib ko'rsa, hamyon bel bog'i qizil, ichida 1000 tillo. 1000 tillo tanga. Bugungi kundagi pul hisobidan taqriban 90 million. Mana shunday katta pul. Engashdi oldi qo'liga. U yigit aytdi: "Men tavof qilyapman. Alloh kambag'alligimni bilib menga mana shunday in'omni nasib qildi. Men Makkani tavof qilayotgan, Ka'bani tavof qilayotgan vaqtda Allohdan iymon, keng rizq, salohiyat, mukammal davlat ham so'rayotgan edim-ku. Alloh taolo menga darrov yetkazdi." deb o'yladi. Va bizlar ham xuddi shunday qilamiz-ku. Shunday hamyonni ko'tardida men hamyon topib oldim, egasi bo'lsa kim dedi, men beraman dedi. Ancha vaqt qidirdi. Bir odam keldi uni oldiga. "Ey yigit," dedi, "sen hamyon topib olgan ekansan. U hamyon meniki." "Bo'ldi, xo'p. Hamyonni tafsilotlarini aytib bering." "Hamyon," dedi, "oddiy hamyon. Boshqa hamyonlardan farqi belbog'i qizil rangli belbog'. Ichida 1000 tillo tanga bor. Tangasi masalan Abdurahmonningniki, falon yili chiqqan tillodan. Tillo tangadan." Shunday ko'tardi, haqiqatda o'sha hamyon belbog'i qizildan, ochib qaradi, tillasi ham o'sha falon yilni chiqqan tillasi. Masalan, yangi chiqqan 5000 so'mlik. Yangi chiqqan kupyura falon so'mlik yoki 10000 so'mlik. Bizda ham bor-ku o'shanaqangi pul tafsilotlari. "Xo'p," dedi-da shuni qaytardi. Va uning haqqiga juda go'zal duo qildi. Ikkovlari umra qildilar, haj qildilar, o'rtoq bo'ldilar. Ozgina ehson, ozgina pulni uchidan bunga berdi rozi bo'lib, ehsonlar, sovg'alar olib berdi pul egasi va shu bilan ikkovlari xayrlashdilar. U yigit uylanmagan edi, yosh edi. Va zamonlar o'tdi, vaqtlar o'tdi, yillar o'tdi. U inson hajdan keyin bordi, ishladi, tijorat qildi, o'ziga yarasha pul topdi, mahrga yarasha jamg'arma jamladi. Va inshaalloh bir ayolga, bir qizga sovchi qo'yib, o'sha qizga uylandi. Uning otasi yo'q edi o'sha payt. To'y bo'layotganda qaynatasi o'lgan edi, yo'q edi. Qiz sovg'alar bilan uni uyiga qaytdi. Olib kelgan narsalarini o'zining eriga tanishtira yotib, bir hamyonga yigitni ko'zi tushib qoldi. O'sha hamyon, oddiy hamyon, belbog'i qizildan, ichida falondaqa tilla. Qiz aytdi: "Mana bu otamni vafotidan keyin men bitta qizman o'zim. Otamdan qolgan meros mana shu. Mana shuni endi pullar oila rahbarida turadi, men sizga buni topshirmoqchiman," dedi. Hamyon bilan pullarni berdi. Yigit aytdi: "Men bu hamyonni ham ichidagi pullarni ham taniyman," dedi. Ichida o'sha payt endi 1000 tilla emas edi, 900 tanga edi. Chunki 100 tangasini o'sha paytda sovg'alar berib, ehsonlar berib bu yigitga uning otasi bergan edi. Ichida 900 tilla tanga. Yigit yig'lab aytdi: "Men buni," dedi, "egasini ham,
hamyonini ham, buni qizil belbog'ini ham, ichidagi tillalarini ham taniyman dedi. Men bilaman dedi va bo'lgan voqeani aytib berdi. U qiz aytdiki, otam bo'lgan voqeani bizga ham aytib bergan. Shu voqeani bizga ham aytib bergan bir yigit mana shunday hodisa bo'ldi va duo qilganki, mana shunday halol, pokiza, taqvodor, birovni haqqiga xiyonat qilmaydigan yigitdan bizga sovchi kelsin-da, zurriyotlarimiz mana shunday yigitdan tarqalsin degan duoni otam o'la o'lgunlaricha qilgan edilar deb o'sha otasi bilan bo'lgan voqeani aytib bergandi qiz. Bir kishi aytadi, Turkiyada muallim qilib tayinlanganimdan keyin Turkiyaga ko'chib bordim deydi. Ko'chib borganimda yomg'ir yog'di, men yaqin qarindoshimizni uyiga boryapman. Shom vaqti yomg'ir yog'gandan keyin havo ham qorong'ulashadi. Men yo'lda yurib boryapman, chelaklab yomg'ir yog'yapti. Yo'l davomida bir tirik narsani bosib qo'yganga o'xshadim dedi. Chunki inson tirik narsani bosib qo'ysa darrov biladi. Ilonmi, masalan, chayonmi, yo birovni qo'limi, u tirik narsa bo'lsa albatta oyoq kiyim bilan bosgan bo'lsa ham albatta uni sezadi. Insonda shunaqangi qobiliyat bor. Men bir tirik narsani bosganga o'xshadim deb to'xtadim va atrofga qaradim. Qorong'uda orqasini devorga yoki daraxtga deydi, orqasini berib turgan abgor holatdagi otaxon, 80 yoshli otaxon. Men u kishidan uzr so'radim, bemalol dedilar, zarari yo'q dedilar. Qorong'uda ko'rib bo'lmaydi o'zi, men ko'rinadigan joyda turmoqman dedi otaxon. Yuring, sizga nima bo'ldi? Siz nega bu yomg'irda ko'chada turibsiz deganda otaxon aytdi, yo'lingda davom etaver. Ishing bo'lmasin menga. Men unga yo'q dedim. Sizga nima bo'ldi? Nima holat bo'ldi sizga? Qo'yarga qo'ymadim. U aytdi, meni dardlarim bilan xoli qo'ygin dedi. Men hayron qoldimda, qo'yarga qo'ymay u kishi bilan suhbatlashdim. Yomg'irda ivib ketdik ikkovimiz ham. Va u kishini o'rinlaridan turib bir yomg'irdan panaroq joyga borishlik va u kishining pullari bo'lmasa yotoqxonaga, ya'ni mehmonxonaga men bir kechalik, hech bo'lmasa bir kechalik pulini men to'lov qilishimni aytdim. U kishi xo'p dedilar. Mehmonxonaga bordik, mehmonxonaning egasi u kishini tanidi. Va aytdiki, bu holatga men sizlarni ichkariga qo'ya olmayman, chunki loy hamma joy yomg'irda ivib ketilgan, men bu holatda qo'ya olmayman dedi. Men aytdim, meni qo'ymasang ham otaxonni qo'yasan. Qo'yarga qo'ymas, men mehmonxonaga bitta xona olib, bir kunlik to'lab u kishini kiritdim dedi. Va o'zim oilam bilan yaqin qarindoshimizning uyiga borib yotdim dedi. Ertalab kelsam mehmonxonaning egasi achchiqlangan, darg'azab, mendan xafa, qo'yarga qo'ymay menga chiqarib otaxon yotgan yotoqni ko'rsatdi. Otaxon ham endi 80 yoshli qari chol, kiyimlarini yuvmasdan, yuvinmasdan ham shunday toza o'rindiqqa yotganlarda ertalab chiqib ketganlar dedi. Bu holatni ko'r. Men aytdim senga dedi, bu holatga u kishini qo'ya olmaymiz. Xonalarimizni iflos qilib tashlaydi, mehmonlarni bundan keyin qabul qila olmaymiz dedim. Sen qo'yarga qo'ymas bu xonaga qo'ydirding dedi. Mana ahvolni ko'r dedi. Haqiqatda men ko'rdim. Yuvinmasdan, kiyimlarini quritmasdan shunday to'shakka yotganlar va ertalab chiqib ketganlar dedi. Men u kishini topdim keyin. Topganimdan keyin o'rtoqlarim bor edi Turkiyada. O'rtoqlarim bilan bir xona, ijaraga bir xona olib berdik. Va yillar davomida o'rtoqlarim bilan birgalashib u kishidan xabar oladigan bo'ldik. Ovqat, uy, kiyim, narsa. Yillar o'tdi. U kishi bilan juda uzoq suhbatlashdik. Yillar o'tgandan keyin hamma u kishi kattaroq mansabda ishlagan bundan oldin va undan keyin
mansabdan ketganlaridan keyin qarindosh urug'lari bu kishining qo'llaridagi narsalarni tortib olgan, ishonchnoma yolg'ondan yozdirib olib uylarini, narsalarini oldirib, bu kishini ko'chada qoldirgan. Shunaqangi inson. Qarovsiz inson. Va buning ustiga yoshlari qari. Deydilar. Alloh taoloning fazli ila men boshqa joyga ko'chib ketadigan bo'ldim endi. U kishi bilan xayrlashdim. Xayrlashganimdan keyin taqriban ishlarimni boshqa yurtga, boshqa davlatga yo'lga qo'yib qaytib otaxondan xabar olaman desam, biz u kishiga olib bergan uyimizda yo'qlar u kishi. Va atrof muhitdan u kishini qidirtirdim, surishtirdim, topdim va odamlar aytishdiki, qish kunida bekatda muzlab qolgan holda o'lib qoldilar. Biz u kishini ko'mganmiz, mana qabrlari deb birov ko'rsatdi. Va men o'sha joyda otaxon bilan ham va Turkiyada biz yaqin bo'lib ketgan bir necha yillar davomida yaqin bo'lgan o'rtoqlarim va u kishini tanishlari va ijaraga olib bergan uyimizni qo'shnilarini ham unutib yubordim dedi. Ular bilan bugungi kunda to'qnashib qolsak ham men o'zimni ko'rmaganga olib o'taman dedi. Biz so'radik dedilar, nega bunday? Bir otaxonga qarolmagan. Bir otaxonni holidan xabar olmagan. Bir otaxonni issiq sovug'ini uddalay olmagan insonlar bilan men bordi keldi u yoqda tursin, hatto so'zlashuvga ham oriqlaman dedi. So'zlashmayman, gaplashmayman dedi. Chunki ularni mu'minligidan shubhalandim dedi. Chunki mu'min odam bunday bo'lmaydi. Chunki mu'min odamning farosati, aqli, ilmi joyida bo'ladi. Mu'min tushunadi. Birovga berish bilan Alloh unga to'ldirib joyini to'ldirishligini. Mu'min odam tushunsin shuni. Uni munofiq odam tushunmaydi. Demak, mol-u davlatni ko'paytirish yo'li sarflash emas, o'zida saqlab qolish deb o'ylaydi. Bu munofiqning fikri bu. Mu'minning fikri, birodar, bir narsa berdingizmi, bitta kiyim berdingizmi, Alloh uni joyini to'ldiradi. Bir kosa ovqat berdingizmi, Alloh sizni rizqingizga baraka beradi, birodar. Demak, rizqni ko'paytirish yo'li berish ekanligini mu'min tushunadi. Bularning mu'minligidan xavotir oldim dedi. O'shalar bilan undan keyingi hayotimda o'sha o'rtoqlarim bilan va o'sha joy bilan hattoki o'sha mahallaga bormaslikka qaror qildim dedi. Haqiqatda shunday, birodar. Bir boy odamni qimmatbaho soati yo'qolib qolibdi. Uni shahar hokimi, shahar valisi sovg'a qilgan ekan. Qimmatbaho otlaridan xabar olaman deb otxonaga kirsa, otxonadan chiqqandan keyin qo'liga qarasa soati yo'q. Soatku mayli deydi. Buni shahar valisi sovg'a qilganligi uchun har zamonda meni qo'limdaligini ko'rsa, ehtiroman xursand bo'ladi, uni topish kerak deydi. Otxonaga kirdik, otxonadan oldin somonxonalar bor. O'yladimki, somonni ichida bu soat yo'qolgan. Biz qidira boshladik deydi boy. Yordamchilar bilan, ayonlar bilan u yog'ini bu yoqqa, somonni bu tomonga, bu tomondagisini u tomonga, butun hamma narsani qidirib, to'stupalon qilib hamma yordamchilarni chaqirdik, soatni topa olmadik. Noumid bo'lib ko'chaga chiqsam, bir guruh bolalar, bir qancha bolalar o'ynab yurgan ekan. Bolalarga aytdim, "Meni soatim yo'qoldi, mana bu somonxonada. Agar kim topib bersa, unga katta mukofot beraman. Bitta qo'chqor beraman," dedi. Topib bergan odamga bitta qo'chqor beraman. Yoki ko'pchilik topsa, o'sha qo'chqorni suyib, to u qo'chqorni go'shti tugaguncha ziyofat qilib beraman degan ekan. Bolalar xursand, koptok o'ynayotgan bolalar xursand, o'zi qorinlari och, yugurib somonxonaga kirib, qiychu g'ala g'ovur bilan soat qidira boshlashdi. Soat yo'q.
bu yog'i somonni bu yoqqa otadi, bu yog'i bu yoqqa otadi, hazillashib bir-birlariga otadi, hamma 20 ga yaqin bola qidiryapti. Soatni qidiradi, soat yo'q. Ular aytishdiki, yo'q, biz topa olmadik. Ancha soatdan beri qidiryapmiz, somonxonaning tip-tipitini chiqarib tashlashgan, soat yo'q. Boy hayron bo'lib, noumid bo'lib, endi shahar valisiga qanday deyman? Uni bir rasmi yo'q-ku, men xuddi o'shanaqasidan bir yasatay. Uni qayerdan olganligini men bilmasam. Puliga gap emas, lekin uni obro'yli odam sovg'a qilganda gap. Bir bola keldi, oyog'i cho'loqroq, ozg'in, nozik, nogiron bola. Keldi-da, otaxon dedi, menga bir imkon bering. Soatni men bir qidiray. Uni topsam o'sha sovg'angizni menga bering dedi. Boy aytdi, "Sen birodar bolam, senga men shunday bir qo'chqor beraman. Shunday beraman. Mendan senga hadiya o'sha. Sen o'zi bir kasal bola bo'lsang. Biz katta yordamchilar bilan yo undan keyin sendaqa 20 bola u soatni qidirdi, topolmadi. Sen topolmaysan o'g'lim. Sen o'zingni urintirma. Sen kasal bo'lib qolishliging mumkin. Somonxonani changi bor. Yoki bu yer katta uyumlar bor, sen uni ko'tara olmaysan. Shuning uchun bir qo'chqorni men senga shunday hadiya berayda, sen uyingga keta qol dedi. Yo'q, menga hadiya kerak emas, sizniki kerak emas. Men o'zim mehnatim bilan topaman dedi. O qanday topasan? Sen o'zi yarimta bo'lsang. Menga bir imkon bering dedi. Bo'ldi dedi u. Mayli mana bu somonxona, soat yo'q qolgan. Mayli haqqoniy o'sha gap-gap, soatni topsang senga bir qo'chqor. Kirdi-da 3 daqiqadan keyin qaytib soatni olib chiqdi. Mana dedi sizga soat. Shuma dedi soatingiz? Ha dedi. Mana soat dedi, topdim dedi buni. Hayron bo'lib o'rindan turib, subhanalloh, sen buni qayerdan topding? Qanday topding? Deganda men kirdim. Quloğimni yerga qo'ydim. Somonni ustiga qo'ydim va eshitdim. Soat chiqqillaydi-ku. Soatni chiqqillashi qayerdan kelyapti? Ohista eshiklarni yopib men tingladim. Soatni chiqqillashi o'ng tomondan kelyotgan ekan. Uni keyin qulog'im bilan eshitib o'shanga yaqinroq bordim-da somonlar ichidan soatni topdim dedi. Subhanalloh. Dedi-da soatni berdi. Bir qo'chqorni yordamchiga aytdi, buni uylariga yetib berasan dedi qo'chqorni endi. Mukofoti shu. Keyin shunda boy o'yladi. Demak, har bir ishda inson g'ala-g'ovur, urush, janjal, to'palon, olomon bilan ish masala hal bo'lmaydi. Masalani bir eshiting. Masalaga go'zal yondashing. G'azab qilmasdan, kibr qilmasdan yoki boshqa narsalarni ro'kach qilmasdan birodar, agar masalani biz eshitadigan bo'lsak, tinchlik yo'li bilan. Alloh taoloni o'zi biz u sizga bu masalani uchini yechib beradi. Madina atrofida xandaq qozildi. Xandaq Salmon Forsiyni fikrlariga, takliflariga binoan qurdirildi. Xandaq qanday edi? Madinaning janubiy tomonini butun o'rab olgan, eni 6 metr, chuqurligi 3 metr va butun uzunligi juda uzun holatda xandaq, ariqqa o'xshaydigan narsa qozildi. Ya'ni dushman bu tomonga o'tmasin. Quraysh mushriklar musulmonlarni bosib olmoqchi, bular ularni ustlariga bostirib bormoqchi, islomga da'vat qilmoqchi. Yugurib keldi arablar otlari bilan taqriban 10 ming askar. Xandaqni oldiga kelishdi-da, xandaq nima ekanligini bilishmadi, chunki u arablar unaqa xandaq ko'rmagan. Salmon Forsiy forslik asli. Forsda unaqa narsalar bor edi, lekin Arabistonda yo'q. Arablar unaqa xandaq, unaqa narsa nima ekanligini bilisha olmadi. 10 ming askar kelib to'xtadi. Qanday yota olamiz?
Ulardan taqriban 10 ta pahlavonlari Xandaqdan baquvvat otlari bilan yugurtirib o'tishdi. 10 ming askardan 10 kishi. 10 kishi o'tdi. 10 kishi o'tgandan keyin ular urushdan oldin sulh tuzardilar. Sulh bo'lmasa birov yakkama-yakka jang bo'lardi. Undan keyin ham kelisha olmasalar, undan keyin urush bo'lardi. Xandaqdan oshib o'tganlar ichida Amr ibn Wud degan mushrik ham bor edi. Amr ibn Wud taqriban tarix kitoblarida keladi 80 yoki 90 yoshda baquvvat 80 yoki 90 yoshga yetgan bo'lsa-da ham kuchi quvvatda to'la 30 yasharlik yigitda baquvvat. Amr ibn Wud shunday odam ediki, zamonasida uning ismi zikr qilinsa odamlar urushdan to'xtardi. Bu kim? Amr ibn Wudning himoyasidagi odam desa bo'ldi, to'xtardi. Buni urmasdi, bunga ehtirom ko'rsatardi. Shunaqangi darajada baquvvat, shunaqangi darajada urushda buyuk. Demak, 80 yoki 90 yoshda. 20 yoshda qo'liga qilich olgan bo'lsa, uning tajribasi necha yil? 60-70 yil. 70 yildan beri jangchi. Demak, siz ham bir ishni 70 yil yoki 60 yildan beri qiling, mutaxassis bo'lib ketasiz. Amr ibn Wud shunaqa odam. Musulmonlar tomoniga bordi va aytdi: "Kim men bilan urushadi?" Musulmonlar jin. Endi Amr ibn Wudni ismidan qo'rqadi. Uni pahlavonligini qo'yavering. Odamlar jim. Shu joyda Ali radhiyallohu anhu o'rinlaridan turdilar. Ali o'sha payt taqriban 30-32 yoshda. Ba'zi rivoyatlarda keladi 27 yoshda. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdi: "O'tir. Bu Amr ibn Wud bo'ladi bu. Sen bu bilan urusha olmaysan. Sen yoshsan, o'tir" dedilar. O'tirdi. Endi Amr ibn Wud aytayapti: "Men bilan kim urushadi?" deyotgan edi, endi kula boshladi. "Birorta erkagi bormi?" dedi. Musulmonlarni masxara qila boshladi. Biror kishi Amr ibn Wud bilan urusha olmaydi, chunki baquvvatligini, pahlavonligini biladi. Jim ham. Ali radhiyallohu anhu yana o'rinlardan turdilar. "Men urushaman" dedilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Sen yoshsan, sen hali ikkita jang ko'rgan." Ali radhiyallohu anhu ikki marta qo'liga qilichni ko'targan. Birinchi urushi Badr, ikkinchisi Uhud, uchinchisi mana Xandaq g'azoti bo'lyapti. Ikkita jang ko'rgan, bunisi esa Amr ibn Wud 60 yildan beri qilich tutadi, pahlavon. O'sha zamonning mashhurlaridan. Ismi aytilsa odamlarni oyog'i titraydi. Shu darajada. Ali aytdilar: "Men urushaman." O'tir. Sen hali ikkita jang ko'rgansan, epla olmaysan, o'lib ketasan. O'tirdilar, yana joylarga turdilar. Amr ibn Wud yana masxara qilyapti endi. Ali radhiyallohu anhu oxirida yana chidolmadilar. Ozgina vaqt o'tgandan keyin: "Ya Rasululloh, ruxsat bering. Men shu bilan urushay." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Aliga ruxsat berdilar va duo qildilar. Ali keldi. Amr ibn Wud otda, bahaybat ot, 6 metrli xandaqni bittada sakrab o'tgan katta otda turibdi. O'zi ham katta pahlavon. Qilichlar osib olgan, o'zi ham katta bahaybat odam. Amr ibn Wudni oldilarga Ali keldilar piyoda. Amr ibn Wud Aliga aytdi: "Kimsan?" "Ali iman" dedi. "Ali iman." "Qaysi Ali?" "Ali ibn Abi Talib" man dedi. Abu Talibni ko'p kishi hurmat qilardi Qurayshda, Makkada. "Sen Ali'ni o'g'limisan?" dedi. "Ha, men Ali'ni o'g'liman." Abu Talib dedi: "Bizlarni yaqinlardan, biz hurmat qiladigan odamlardan edi." Endi Ali Abi Talib vafot etganlar. "Yaqinlardan edi" dedilar. Ali aytdi: "Senga ikkita shartim bor." Amr ibn Wud hayron. Shartni birinchi bo'lib menga qo'ygan odam bo'lmagan shu paytgacha 60 yil davomida urushgan bo'lsa, menga hali shart qo'ygan pahlavon bo'lmagan hali.
Ey Ali dedi, özünden ketyapsan sen. Seni otayını hurmat kılamız, kayt. Bu işinden kayt, fikrinden kayt. Yaş yine ölüp ketesin. Senge ikide şartımla devam et. Birincisi Müslüman böl. Allah'a iman keltir, İslam'a kir. Bu birincisi dedi. İkincisi bölmese sen bile ben uğraşamam dedi. Amr ibn Wud kulübü vardı. Ben öyle gendim ki dedi, sen bilen yakkama yakka uruşamız degen sözünü eşitmeyi ölemem mi de böyle gendim dedi. Çünkü menge 60 yıl tecrübem, cançilik tecrübem bölse burorta cançı kel uruşamız demeyen. Men bana şu gapni eşitmeyi ölemem mi de böyle gendim. Bana sen hayatımda birinci marta ettin. Kere uruşamız bu mesela. İslam'a kırasan, ölmese uruşamız. Seni öldüremem dediler Ali. Buna kadar tahdidini ben hayatım devamında eşitmeyem mi dedi Amr ibn Wud. Şunday atıdan düştü de kılıçı bulan atını başına alıp taşladı. Soyup taşladı atını. Yani pahlavanlığını, küçüğünü, gazabını görsetti. O bitti de kılıçını bir neyzeden boyundan ayrıldı. Çünkü Amr ibn Wud'un cesareti kuddu şunçaydı ki Ali pastda otsuz bu otlu üstüde uruşsa onu özünün hamiyyetine oburuyla tövrü kelmeydi. Şimdi dedi ikonumuzdan yerde uruşamız dedi de turdu ottan düştü otunu öldürüp yordu. Uruştular. Uruşganları da Ali radıyallahu anhu'ya bitti kılıç solgandı. O kılıçını, zarbını uçladılar, lakin kılıçlar 3 metre uçup gitti. Ve atrafıdan aylandılar, yani kılıçlarını aldılar. Takriban bir saatler, ondan hem köprak can böldü. Muarrihlerimiz dedi, Ali bilen Amr ibn Wud'un bir uruşunu kör olmadı. Şuna kenge uruş git yaptı, sahra çengip gitken, tözon bölüp gitken, bizler kör olmayımız. Ne Amr ibn Wud'un ne Ali'nin. Çeng, tüzdan boşuna geldi. Kanakan uğruş yaptı. Kim kimini uğru yaptı. Kim kimge kılıç sanç yaptı. Ne mahalat böyle yaptı biz bilmeyiz dediler. Muarrihler. Sahabalar hem hayran. Çeng, tüzdan bir orta iki kavunam körü bölmeyi. Anca uğruş böldü. Katta uğruş böldü. Çeng, tüzdan'dan bakuvat uğruş getiyorken biz gördük. Dedi. Sahabalar. Anca vakit ötkenden ki Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar degen ovoz eşitildi, biz bildik ki Ali yuttu. Bu yoqdan ham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Akbar, Allahu Akbar dediler. Çengli içinden Ali çıkıp geldi dediler. Amr ibn Wud'nu öldürgen, yutken. Allah fazıl vergen. Ve şundan keyin. Madinada, Makka'da adamlar gaplaştılar. Ali ibn Abi Talib'ni hiç kim tilini, ismini aitmezdi tillerine. Amr ibn Wud'ni öldürgen barku Ali yendi. Amr ibn Wud'ni cengde yengen barku öşe. Amr ibn Wud'ge cengini talep kılgen barku Ali demek. Ali aitilmezdi. Amr ibn Wud'ni öldürgen adam. Deyip gaplarınlardı. Bir olim aytadi. Alloh taoloning fazli ila chet elga safar qildik. Ko'pchilik aytadi, juda ilmga berilgan insonlarda pul kam bo'ladi. Aytadi, chet elga safar qilganimizdan keyin samolyotga chipta oldik. Samolyotga chiqishlikdan ozgina oldinroq do'konlar bor. Duty free. Şu joyda men juda qiziq kitoblarni ko'rib qoldim deydi. Kitob olaveribman. Menga maxsus belgilangan bepul yukdan oshib ketibdi endi. Juda ko'p oshib ketibdi. O'zimni yukim ham bor edi. Men juda ko'p qiziqib, kitoblar arzon ekan deb ko'p kitob olib, yukimni ko'paytirib yuboribman deydi. Katta shayx, katta olim, katta qorilardan. Bordim, ro'yxatdan o'tishda men pasportim, biletimni ko'rsatdim, yuklarimni taroziga qo'ydim.
Menga ro'yxatga oladigan yigit kulib aytdi. Birodar dedi, "Yo siz o'tasiz" dedi, "yo yuk o'tadi, yo falon pul bo'ladi." Men aytdim, "Meni pulim yo'q. Menda uncha pul yo'q, falon qancha bor. O'zi bir choyga yo bitta qahvaga yetadigan pul bor." Unda dedi, "Yo siz o'ting" dedi, "yo sizni yuklaringiz o'tsin." Men nima dedim unga? İnşallah menem ötemem, yükümem ötem dedim. İtibar benim. O bunu kabul kıl olmadı. Yani o joyda nima kılış kerek idi? Yalınış kerek idi. İltimos, menem ötey, uyga barışım kerek, keganimga ön kun böldü, degen gaplar gapirilishligi kerek bölgen joyda men vıkar bilen aytdim. Menem ötemem, yükümem ötedi inşallah. O yok dedi o. Ya yük dedi ya sen. Onu harkaşarlığı tutup kaldı. Ben dedim mayli yükümü öte versin dedim. Yükümünü öte kazdı. Ve ben bordum da namaz vakti yakınlaşken idi. Bordum aeroporttaki masjidde ben namazımını okudum. Namazdan keyin az yine balanrak halatta Kur'an okuyverdim dedi. Kur'an okuyverdim, Kur'an okuyverdim. Hakikatta barcha insonlarni boshidan o'tgan narsa shu, agar insonda qanaqangidir qiyinchilik yoki mushkila paydo bo'lgan bo'lsa, u Allohga boshqacha ibodat qiladi. Siniq qalb bilan ibodat qiladi. Men endi qalbim singan, pulim yo'q. Endi bexosdan arzon deb ko'p kitob olib qo'yganim uchun noto'g'ri narsa olganim yo'q. Shunaqangi holat bo'ldi, siniq qalb bilan men qiroat qilib o'tiribganimda bir kişi geldi de orkamdan beni tuttu. Qoraka dedi. Balanroq bir tilovat qilib bir duo qilib bering dedi bizga. Xo'p dedim va o'girildimda unga qarab balanroq bir bet o'qib uni haqqiga duo qildim. Ota-onasi o'tgan ekan ota-onasini haqqiga duo qilib berdim dedi. Va u yigit aytdi. Qoraka men sizga nima berishni ham bilmayapman. Xo'p desangiz sizga bir ikrom qilsam, yani bir hadiyalashsam, yuring bir chetga bir choy ichsak, bir qahva olib bersam sizga. Ota-onamni haqqiga duo qildingiz, siz qora ekansiz, sizni bir ehtiromingizni joyiga qo'yay dedi. Xo'p dedim, dedi. Tavakkal Allohga, xo'p dedim. O'rnimizdan turdik, namozxonadan chiqdik. U ham namozini o'qib bo'lgan ekan va aytdiki, men mana shu aeroportdagi falon bo'limga boshliq bo'lib ishlayman. Har joyda biz choy ichmaymiz. Keling, sizni xonamga taklif qilaman. Yordamchilarga aytaman, xonamga qahvani kiritib berishadi. Bo'ldi dedim. Xonasiga kirdik. Men muammo nimadaligini aytmayapman unga. Hech narsa gapirganim yo'q. Hech narsa so'zlaganim yo'q. Faqat u gapiryapti dedilar qoraqa. Qahvani keltirdi. Shakar solib ichdik. U menga aytdi, "Sizni o'zi reysingiz nechida?" Aytdim, "Meni reysim mana 40 daqiqadan keyingi reysda, lekin men ucha olmayman." Nega? Chunki ro'yxatga oladigan odam aytdi, "Yo yuk uchadi, yo siz uchasiz. Yukka qo'shimcha pulim yo'q." Deganda, "Yo'q" dedi. "Sizga shunday muomala qilishdimi? Shunaqangi taklif berishdimi?" "Ha" dedi u. Kimligini va qaysi raqam uni ro'yxatga olganligini va u raqamda kim ishlashini darrov aniqlab oldimizga chaqirtirdi dedi qoraka. Va meni oldimda unga bir qattiq tanbeh berib, ogohlantirish berib va u yigitni o'zi meni samolyotgacha kuzatib qo'ydi dedi. Va men o'sha yigitga samolyotga kuzatayotgan vaqtda qo'lidan olib aytdim. Sizga men aytmadimmi? Inshaalloh men ham va meni yukim ham uchadi dedim. Inshaalloh mana uchyapmiz dedi. Erkak ayol 11 yilda 11 yildan farzandlari bo'lmagandan keyin doktorga borganlarida doktor yozuv varaqada tashxislarni qo'yib sizni ayolingiz qisir tug'maydigan ayol. Bunga farzand bo'lmaydi. Deb tashxis qo'ygan ekan. Tashxisni doktorning oldidan kirib olib
Men buni ayolimga qanday aytaman endi? O'zi xafa bo'lib yuribdi 11 yildan beri. Farzand ko'rmayapti. Har kuni yig'laydi. Men qanday, nima qilaman deganda doktorga aytgan ekan, ayolim ham sizni oldingizga kirganda siz ayting, hamma ayb eringizda deb ayting dedi. Uni ayblamang dedi. U xafa bo'lmasin. Doktor shunday qildi. Ikkala erkak ayol qaytib kirdilar va aytdilarki, mana tashxis, mana sizga beraman, o'qishlikni ham hojati yo'q. Xo'p. Ayb eringizda, eringizda farzand bo'lmaydi dedi. 11 yil yashagan bular. Ozgina vaqt o'tdi, oilaviy muhit buzila boshladi deydi erkak. Yo'q joydan ayolim janjal chiqaradi. Bu deydi, u deydi, bu deydi. Oxiri maqsad nima deganda, meni talog'imni bering, men boshqa er qilaman, men farzand ko'rmoqchiman dedi. Men bu xafa bo'lmasin endi. 11 yildan beri oila qurganmiz. Bir tanu bir jon bo'lganmiz. Xafa bo'lmasin. Undan keyin meni qalbimda bir narsa bo'lmasin degan ma'noda men hamma aybni o'zimni bo'ynimga olgan bo'lsam-u, bu sen, bu mendan kelib taloq so'rayaptimi dedim-da, xo'p dedim. Tashxis varaqa konvertda yopdim-da, ayolimni hamma narsasini olib ketdi-da uyiga. Chiqayotgan vaqtida mendan 3 taloq oldida va men aytdimki, mana bu konvertdagi narsani uyiga borib onangizga bering dedim. Oxirgi iltimosim shu. Taloqni olib, xursand bo'lib ayoli onasinikiga borib, onasiga berib, mana shuni berib yubordi. Sobiq kuyovingiz endi 3 taloqni olib keldi, endi sobiq bo'ladi dedi. Shunday tashxis varaqasini ochib qarasa, 2 ta tashxis varaqa turibdi. Ancha oldinroq tashxis varaqa, aslida hamma ayb tug'maslik kasali ayolini o'zida ekanligi, erkagi salomat ekanligi va buni o'zini bo'yniga olishligi. Maqsad yana ayoli xafa bo'lmaslik jarayonida shu holat sodir bo'lganligi aytadi. Shunda olimlarimiz aytadilar, endi bo'lar ish bo'ldi, 3 taloqni oldi. Qaytishga iloji yo'q. Endi pushaymonchilikka ham joy yo'q. Odam nima qilarini biladi. Orqaga qaytaman desa, 3 taloqini olib bo'lgan. Oldinga boraman desa, aslida aybni bu o'zi olgan ekan, bu o'zi aybdor ekan. Aybni unga to'nkagan ekan. Holat qanday? Holat juda yomon. Bizni holatimiz ham xuddi shunday bo'ladi erta qiyomatda. Imkoniyat bo'la turib biz payg'ambar sollallohu alayhi va sallam xayrun nas anfa'un nas demadilar. Insonlarning yaxshisi ko'p odamga foydasi tegadigani. Bugun ko'p odamga foydamiz tegsin. Qiyomatda juda yomon ahvolga tushib qolamiz. O'zi ayb bizda ekan-ku. Birovlarni ayblab yurgan ekanmiz. O'zi ayb o'zimizda ekan-ku. Bu menga unday qilgan deb biz uni ta'minotdan kesib qo'ygan ekanmiz. Degan maqsadlar, pushaymonchiliklar, nadomat bo'ladi, uni iloji bo'lmaydi keyin. Orqaga qaytishni yo'li bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolodan fazl so'ragan holatda biz usiz ishlarimizni, hayotlarimizni davom ettirib yaxshilikka shoshilaylik. Va yaxshilik qilishlikka birovlarni undab, Alloh taolodan fazl so'rab, yaxshilik va barakotda inshaalloh sobit qadam bo'lishligimiz kerak.